Akalar mana 1.6 lyuks konditsioner ekan, delfin rangda qidirib yurganlardan. Tanaffuslargacha bor ekan. Yo'llari ham ko'rishlaring 70% bor ekan. Tanaffuslar bor. O'zi uchun qarab yurgan ekan. Evakor polilari bor. Bosib o'tgan probega mana 319 ming probega bosib o'tgan ekan. Holati yaxshi. Kraskasi oldi kapot, keyin mana shu orqa kiriluvda shunaqa nimalar bor ekan, orqasida bor ekan. Aka, motor korobkalari zo'r-a? Motor korobka ходовойлari umuman ishi yo'q deyishyapti. Ishga tayyor mashina. Uslutriga umuman o'tarib o'tmagan ekan. Rosa yengil kraska qilib qo'yilgan ekan o'sha beton hisobiga. Laksik boradi. Ha, iloji va laksik beradi. Hali bir xil qilish uchun kraskani. 4.5 dan kami bor deyishyapti ekan. Nomeringizni aytib o'rasiz. 33lik 205 72. Bo'ldi. Akalar mana Nexia 2 qidirib yurganlarga tashlab yurasizlar. Sonus gibrid motorlarda ko'rishingiz mumkin, holati yaxshi ekan. Lekin bir 30%, 25% kraskasi bor deyishyapti. Motorlarning holatini ko'rishingiz mumkin. Tiniq holatda bo'lib turibdi. Ximchiska qilib chiqilgan ekan motorga. Ballonlari ham mana sveji holatda, yangidek bo'lib turibdi. Ballonlari ham. Aynan tushirib chiqaradi qo'llar elektronika. 482 ming probega bosib o'tgan. Chexollari bor, polilarigacha bor. Motor korobkalari zo'r deyishyapti. Aka, orqa oldida udari yo'q-a buni? Yo'q. Orqa oldida udari yo'q ekan. Orqa oldi pechat mashina ekan mana. Ko'rishingiz mumkin. Mana pechatlari joyida turibdi. Ko'pincha shu mashinalarda orqalari ajrab ketib qoladi. Joyida turibdi ekan. Aka, buni necha pul qilib beramiz? 4 ming tushib beryapti. To'g'riga bo'lar ekanda, bo'lmasa, agar mabodo aloqaga chiqishaversin-a. Chiqishadi. Ha, 4 mingga ham to'g'riga qilib beraveraman deyapti. Variantga iloji qilsa bo'lar. Faqat narxga tushib beramiz. Ha, 4 mingdan ham kamaytiramiz. Mana yer bilan bitta qilib kepak narxda qilib yuboryapmiz mashinalarni. Chiqib bosib olaverasizlar. Aka, nomeringizni aytib o'rasiz. 91lik 689 64 63. Bag'dod mashinasi. Ha, Bag'dod mashinasi. Generalni davrasi hammasiga bitar ekan. Onlayn davrasi desalar, onlayn davrasiga ham qilib berishaverar ekan. Kerakli odamlarga jo'natib qo'yinglar, like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Akalar mana 2010-yilda ishlab chiqarilgan 1.6 dan qidirib topdik. Mana propanda yurar ekan. Ko'rishingiz mumkin. Pakaleni o'rnatib qo'yilgan propan. Bir 15%, 10% kraskasi bor deyishyapti. Endi pastda kannizda bor ekan, u ham bo'lsa. Elektronika. Mana monitor. Ular ancha navorot tiqib qo'yganman deyishyapti. Ichida ketayotgan ular hammasi. 347 ming probega bosib o'tgan. Ichkarilari ham bir boshqacha qilib qo'yilgan ekan. Akam o'zi uchun tayyorlab haydagan shekilli bu mashinani. Orqasi mestorovka ekan, lekin chexollari bor, evakor polilar tashab qo'yilgan. Holatni ko'rishingiz mumkin. Lekin orqa oldida udari yo'q deyishyapti. Udari yo'q ekan. Kraska faqat shu kannis pastda bor deyishyapti. Eshik pastda tosh u tegadi-yu. Hamma mashinaga ham qimmatmi, arzonmi farqi yo'q. Hammasiga tegadi-yu, baribir. Mana ko'rishingiz mumkin, ammo lekin yaxshi holatda saqlangan mashina shekilli. Motor, korobka hamma yo'g'i joyida ekan, ходовойлarigacha joyida ekan. Mana qozonlari ham joyida turibdi. Yollib netmagan. Ko'rishingiz mumkin. Uslutillar hamma yo'g'i o'ziniki mana. Orqa oldida udari yo'q umuman. Aka, buni necha pul qilib berasiz? Hali arzonroq aytavering. 38. 3800 kam bor. 3.5 ga chiqishaversin aloqaga. 32 bugun savdo qilishyapti. Ha, 32 savdo bo'lyapti ekan. Tepasida bo'lsa bir 3.5 larda atrofida bitib qolar ekan maksimal. Generalni chiqadi. Dokumentda muammo bo'lmaydi. Generalni hali onlayn davrasiz hammasiga bitaveradi. Variantga eplasak bo'ladimi iloji? Ha, faqat narxga sotiladi. Faqat narxga ekan. Ha, bankka eplasa bo'lar ekan, iloji bor ekan. Aka, nomeringizni aytib oling. 50lik 107 80 84. Mana akalar Nexia 2ni qichig'idan topib qo'ydik. Mana qora bufellar o'rnatib qo'yilgan ekan, ko'rishingiz mumkin. 1.5 motorlarda ekan. Ekonom motorlarda mana ballonlari ham yangidek bo'lib turibdi. Ko'rishingiz mumkin. 2009-yil ekan. Oldilari mana mestorovka.
bosib o'tgan probegi 458 ming probeg bosib o'tgan ekan. Chexollari bor, evakor polilarigacha bor. Kraska asosi oldi kapotda, keyin yana oldi qanotda, nari tarafda bor, o'ng tarafda. Bo'ldi. Oldi kapot, o'ng taraf qanotda bor. 20% bor deyishyapti. Mana orqalari ham qora bufellarda. Boshqacha xuddi operativniy mashinalarga o'xshatib qo'yilgan ekan. Aka nech pul deyapsiz buni? Puli ham mana yengildan ekan. 3 mingdan kami bor. Nomeringizni aytvorasiz aka. 91lik 144 50 93. Akalar, mana mashinalar narxini o'zimiz tushirib tashlashga harakat qilyapmiz. Kepak narxda bo'lib ketyapti. Ko'rishinglar, 6-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Holati ham yaxshi. Balonlari bir 40%, 30% bor ekan. Ko'rishinglar mumkin. 537 ming probeg bosib o'tgan. Chexollari bor. Evakor polilar tashab qo'yilgan. Aka motori nechilik? 1.5 tonus motor ekan. Kraskalar qanaqa buni? Tomdan past yengilasiz. Tomdan past yengilasiz bo'lgan ekan. Orqa oldida udar yo'q, udar yo'q. Orqa oldi butun deyishyapti. Ko'rishinglar mumkin, mana bag'i ham. Yaxshi holatda, orqalari ham chotki, maza haydab yurgan. Odam chiqarganda uyalmaydi qolgan mashinalar ekan mana. Buni realni olaman deganlarga 2500 qilib beraverar ekan. Yana aloqaga chiqib bir gaplashasizlar, balki undan tushib berishar. Aka nomeringizni aytvorasiz. 91lik 150 49 44.